Sizlar so'radinglar, biza bo'lsa ishladi. Uzum tezkorda necha pulgacha pul topish mumkin bir kunda? Shu haqida. Bizga обязательно подписка bosib qo'yinglar, biza bo'lsa ketdi. Birinchi navbatda akkaunt popga topishga ancha qiynaldik, lekin sizlar uchun ilojini qildik. Uzumda o'zi smenalar bor ekan. Biz birinchi smenada soat 10 dan 4 gacha ishladik va faqat Chilonzor rayonida yurdik. 6 soat ichida 10 ga yaqin zakaz qildik. Oqtepa, Maxway, Jizzax kafe, Fidap, KFC, Les Sileslarga borib, zakazlarni mijozlarga tashidik. Oqtepa, Qatortol, Farhadskiy, даже Shofayziga ham borib keldik. Yo'lda ancha charchadik. Даже mana bunaqa joylardan ham yurdik. Hamma ishi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Nima ham deymiz, chidaymiz. Kontentimiz agar sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ying. Ishqilib, zakazlarni hammasini o'zini vaqtida olib borib berdik va keyin telefoninglar Android bo'lishi shart ekan. Ishlayverib, vaqt qanaqa o'tib ketganini ham bilmayman. Kecham tushdi, ish ham tugadi. Bugun Uzum tezkorda topgan pulimiz 6 soatda 210 ming so'm bo'ldi. Sizlar 210 ming so'mni necha soatda topasizlar? Kommentlarda yozib qoldiringlar. Topgan pulimizni bu ishi qiyinchiligini tushunganligimiz uchun oddiy обзор ga ishlatib yubormadik. Albatta, davomini keyingi videoda ko'rishingiz mumkin bo'ladi.